Yurak tanadan tashqarida ham urishi mumkinmi? Yurakni urishi uchun yurakka doim qon kelib turishi kerak. Ya'ni o'sha ichida kislorod va ovqat bo'ladi. Питательное вещество deymiz. Shu holda yurak o'zini shu avtomatik urib ana qilib turishi mumkin. Lekin bu tomirlar orqali yurak ko'krak qafasining ichiga uni qotirilgan desak ham bo'ladi. Tashqariga uni chiqarish uchun bu hamma tomirlar kesib ana qilinishi kerak, uzilishi kerak. Bu holda yurakni tashqarida o'zini faoliyatini davom ettira olmaydi. Ya'ni faktichески yurak to'xtaydi. Endi yurak ko'chirish, ya'ni yurak transplantatsiya amaliyotlari deymiz. Shu paytda yurak bitta odamdan ikkinchi odamga o'tkaziladi. Transplantatsiya deymiz, transportirovka qilinadi. Oxirgi bir 3-4 yil ichida yangi texnologiyalar. Ilgari bu yurak to'xtatilib, uxlatilib olib ketilar edi transplantatsiyaga, boshqa klinikaga. Hozirgi kunda shu yangi apparatlar chiqqan. Yurakni tomirlari shu apparatga, ya'ni kichkina sun'iy qon aylantirish apparati desak bo'ladi. Yurakni ana shu apparatga tomirlari ulab qo'yiladi. Ichdan doim qon sirkulyatsiyasi aylanib turadi va shuni hisobiga yurak tirik bo'lib, o'zini faoliyatini shu urib turadi. Hozir yagona texnik imkoniyati shu, o'tirib turishga tashqarida.